O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlaridan iborat delegatsiya Bojxona qo'mitasida bo'lib, o'tgan yilning 29-avgustida davlatimiz rahbarining tashrifi chog'ida ishga tushirilgan bojxona rasmiylashtiruv markazi faoliyati bilan yaqindan tanishishdi. Ta'kidlanganidek, bojxona ma'muriyatchiligini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 122-son farmonida sohani raqamli transformatsiya qilish, xizmatlar sifati va tezkorligini oshirish, bojxona sohasini ochiqlik, shaffoflik hamda ishonchlilik tamoyillari asosida korrupsiyadan xoli tizimga aylantirish borasida muhim rol o'ynamoqda. Farmon ijrosi doirasida hamda rivojlangan davlatlar tajribasi asosida tashkil etilgan bojxona rasmiylashtiruv markazida ma'lumotlarni qayta ishlash markazi, markazlashtirilgan masofaviy elektron deklaratsiyalash posti, call markaz, targetlash va xavflarni monitoring qilish boshqarmasi faoliyat yuritmoqda. Jumladan, markazlashtirilgan masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postida 112 nafar bojxona xodimlari tomonidan tadbirkorlar bilan bevosita muloqoti cheklangan holda tovarlar masofaviy rasmiylashtirilmoqda. Ushbu bojxona postida respublika bo'yicha rasmiylashtirilayotgan jami deklaratsiyalarning 50% qamrab olingan. Bojxona qo'mitasining eng so'nggi zamonaviy shart-sharoitlar bilan ta'minlangan call markazi esa bojxona organlarida murojaatlar bilan ishlash sifatini tubdan yaxshilab, bir kunda 1000ga yaqin murojaatlarni kun-tun qabul qilish va muammoli holatlarni tezkor hal etishga xizmat qilmoqda. Mamlakatning bosh darvozasi bo'lgan bojxona ishini har jihatdan bugungi zamon talablari darajada tashkil qilish bevosita bu sohaga raqamlashtirishni joriy qilishni taqozo etardi. Bu maqsadda davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan 122 sonli qaror bilan bojxona rasmiylashtiruv markazi yangitdan eng zamonaviy texnologiyalar asosida joriy qilinganligini bugun deputatlar o'zimiz ko'rib bevosita guvohi bo'ldik. Bu yerda 35 ta axborot tizimlarining 42 ta interaktiv xizmatlarning joriy qilinganligi sohadagi demak o'sha inson omilining kamayishiga, korrupsiyaviy holatlarning umuman bartaraf etilishiga sabab bo'lganligini, omil bo'lganligini bugun o'zimiz ko'rib turibmiz. Va albatta bu bojxona tizimidagi tushumlarning ham oshib borishiga, o'z navbatida davlat byudjetining ham shakllanishida bojxona tizimining o'rni va imkoniyatlari kengayishiga sharoit yaratib bergan. Biz buni bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari ko'rib, o'zimiz bu yerdagi amalga oshirilayotgan islohotlar bilan aynan o'sha yangi O'zbekistonni barpo etish yo'nalishida davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan qaror asosida amalga oshirilgan ishlarning bojxona tizimida qaysi darajada amalga oshirilayotganligini bevosita o'zimiz ko'rdik va albatta bu mamlakatimizning iqtisodiy xavfsizligini ta'minlashda bojxona rolini o'rnini yanada mustahkamlaydi. E'tiborli jihati shundan iboratki, bugungi kunda mazkur markaz tashkil qilingandan keyin bojxona rasmiylashtiruvi vaqti 2 baravar vaqti qisqardi. Va albatta, bu o'z navbatida tadbirkorlarga qulaylik yaratdi. Yuklarini bevosita o'sha onlayn tarzda rasmiylashtirish bir imkoniyati paydo bo'ldi va albatta bu tadbirkorning vaqtini ham, uning xarajatlar qismini ham keskin kamaytirdi. O'ylaymanki, mana shu markaz faoliyati orqali mamlakatimizning o'sha iqtisodiyotiga juda ham katta bir hissa qo'shilyapti. Birinchi navbatda o'sha tadbirkorlarning o'z o'sha bojxonadagi vaqti va xarajati kamaygandan keyin ular o'zining iqtisodiy faoliyatini albatta kengaytiradi. Va mana shu iqtisodiy faoliyat kengaytirgandan keyin va bojxona orqali import va aytaylik eksport tovarlari qancha ko'p o'tsa, albatta bu faqat shu mamlakatimiz iqtisodiyotiga o'z hissasini qo'shadi. Bojxona qo'mitasida tashkil etilgan muqobili yo'q yana bir markaz, targetlash va xavflarni monitoring qilish boshqarmasida esa Ozarbayjon, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston davlatlarining bojxona xizmatlari bilan tun-u kun o'zaro tezkor ma'lumot almashinuvi yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston va Jahon bojxona tashkiloti o'rtasidagi faol hamkorlikning yangi namunasi bo'lgan Markaziy bojxona laboratoriyasi ham mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Deputatlar bojxona sohasida qo'lga kiritilayotgan yutuq va tajribalar bilan yaqindan tanishishar ekan, sohada amalga oshirilgan keng qamrovli islohotlarni hamda erishilgan ijobiy natijalarni alohida e'tirof etishdi.